Mutolaa. Yaxshi niyat. O'rmonzor sokin tun qo'ynida mudrar, atrof tinch, osuda ekan. Salqin shamolda namiqan yaproq va o'tlar isi dimog'iga urilarkan. Sal sharpadan quloqlari ding bo'lib borayotgan quyon sarg'ish yaproqlar ichida yaraqlab turgan tilla tangani ko'rib qolibdi. U o'z ko'zlariga ishonmabdi. "Yo tavba, nahotki menga baxt kulib boqdi?" deb quvonchi ichiga sig'dirolmay, quyon o'tirib shirin xayolga cho'mibdi. "Bozorga boraman-da, bu tangaga 10 qop karam, 10 qop sabzi sotib olaman. O'rmondagi hamma quyonlarni chaqirib ziyofat beraman. Och-nahor yurgan do'stlarim bir yayrashsin", deya yaxshi niyat qilibdi u. Shu payt o't-o'lanlar shitirlab qolibdi. Quyon ura qochib, yonginasidan keksa emanning kovagiga yashirinib olibdi. Jon shirinlik qilib, tangani olishga ham ulgurmabdi. Kovakning shundoq yonginasida uzun dumlarini jelpanglatib chiroyli tulki paydo bo'libdi. "Yaxshiyam vaqt g'animat-da, qochib qoldim, bo'lmasa naq tulkiga yem bo'larkanman", o'ylabdi quyon. Tulki kovak yoniga ketolmay qolibdi. Havoni iskab, quyonning yoqimli hidini sezib, ko'zlari suzilib, ishtahasi ochilib o'tirib qolibdi. Ko'zi tovlanib turgan tilla tangaga tushibdi. "Voy, baxtimdan o'rgilay, tilla tanga-ku! Xudo beraman desa hech gapmas." Tulkining og'zi qulog'ida xursand. "Hammasiga tovuq sotib olaman, bitta o'zim maza qilib yeyman, birovga bermayman. Jon-jon, o'zimning jonim." Qoplon tulkini izma-iz ta'qib qilib kelayotgan ekan. Tulkining to'xtaganini ko'rib, u ham to'xtabdi. Tulki endigina tilla tangaga panjasini cho'zmoqchi bo'lib turgan chog'ida qoplon bir sakrab yonidan paydo bo'libdi. Tulkining o'takasi yorilib qochib qolibdi. Qoplon tilla tangani tutib, uni havas bilan tomosha qilib turgan chog'ida nogoh tushirib yuboribdi. Tanga yumalab borib, to'ppa-to'g'ri quyon o'tirgan kovakka kirib ketibdi. Qoplon nima gap bo'lganiga tushunolmay ag'rayib qolibdi. Beo'xshov panjasini kovakka tiqib, tillani olishga shuncha urinibdi, foydasi bo'lmabdi. Yaxshi niyat qilgan quyon esa tangaga ega bo'libdi. Do'stlarini mehmon qilibdi. Shu bilan ertagimiz tugadi.